Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan o'zimni Napoleon tort tayyorlash retseptimni bo'lishmoqchiman. Unga qo'shib muzdek sariyog' yoki margarinni qirg'ichdan o'tkizdirib olamiz va qo'limiz bilan yaxshilab uqalab, krujka holatiga keltirib olamiz. Sovuq suvga tuxum, 1 chimdim tuz, 9%li uksus solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Masalliqlar miqdorini opisaniyada yozib qoldiraman. Tuxumli aralashmani krujkaga qo'yib, xamir tayyorlab olamiz. Xamirni juda ham ko'p qorib yubormaymiz. Bir-biriga yopishtirib olsak bo'ldi. 8 bo'lakka bo'lib, xolodilnikka 3 soat davomida solib qo'yamiz. Bu arada esa zavarno krem tayyorlab olamiz. Idishimizga tuxum, shakar, vanilin, un, ozgina sut qo'yib, silliq massa bo'lgunicha aralashtirib olamiz. Sutni qolganini ham qo'yib aralashtiramiz. Past olovga qo'yib, to'xtamasdan qo'yilgunicha aralashtirib turamiz. Kremni tagi olib kub ketmasligi uchun qalinroq idishdan foydalanishimiz kerak. Quyuq holatga kelgandan so'ng olovdan olib, ustini salofan bilan yopib sovutib olamiz. Xamir ham tayyor bo'ldi, yupqa qilib yoyib olamiz. Qolipga joylashtirib, chetlarini tekis qilib kesib olamiz. Ko'rlar pishayotganda baland bo'lib ishib ketmasligi uchun vilka bilan teshib qo'yamiz va qizigan duxovkada 200 gradusda 6-7 minut davomida pishirib olamiz. Mayda bo'laklarini qo'limiz bilan yaxshilab ezib, tort ustini bezash uchun tayyorlab olamiz. Endi esa kremni oxirigacha tayyorlab olamiz. Qaymoqqa shakar upasini qo'shib, mikser yordamida ko'pirib chiqqunicha aralashtirib olamiz. Zavarnoy kremimiz ham sovib tayyor bo'ldi. Oz-ozginadan qaymoqli kremga solib, mikserda aralashtirib olamiz. Krem tayyor bo'lgandan so'ng tortni yig'ib olamiz. Ko'rlarni orasiga bir xilda krem surtib tekislab, üstüge ise kroşkamızdan zepip olamız. Kremlere yakşılap singişi üçün 5-6 saat doğumada xolodilnikke sop koyamız. Ağızda erip getedigen mazali tort boladı albatta tayyorlab görün. Retsept yokkan bolsa videoga like basıp, komentariler yazıp kaldırışına unutmayın. Kelgusi videolarda görüşkünce sağ salamat bolin.